Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, yaqinlarim. Mana bunaqa бордовый маломерка xalatchamiz judayam chiroyli. Mana yengchalari bunaqa qilingan, pirpirakchalik, juda chiroyli, toshli, rosa chiroyli qilingan. Mana ko'ryapsizmi? Judayam yaxshi. Bo'yni mana bunaqa toshli qilingan, oxirigacha замок, ikki yonida cho'ntagi bor. Mana tagi bunaqa qilingan, tagi burmalik, judayam chiroyli qilib to'rchi ham qo'yilgan. Ham rosa nima deydi, качество si zo'r bo'lardi, ham rosa необычный fasonimiz bu. МК va ЛК razmerlari bor. Bu o'zini narxi 450 000 so'm, naqdga 400 000 so'm, 10% скидка qilib beraman. Bu МК va ЛК razmerimiz qoldi. Judayam yaxshi, качество si zo'r, aylanasiga ham pirpirakcha qilingan. Mana ko'ring, rosa chiroyli, yengchasi. Mana bunaqa xalatimiz rosayam chiroyli, бордовый rangda, yenglari mana bunaqa pirpirakchali, rosayam chiroyli. Bu ham эстратаж, эстратаж hamma xalatlarimiz. Taglari mana bunaqa qilingan, oxirigacha замок, tagida ko'rdingizmi, burmalik qilingan. Bu razmerlari ЛК, XL razmerlari bor, бордовый. Yo'q, МК, МК, ЛК razmeri bor ekan, XLini sotdim. МК, ЛК razmerlari bor bu fasondan. Mana bu bo'yni toshli qilingan, ko'ryapsizmi, chiroyli qilib. Keyin yengi три четверти рукава bunaqa qilingan, toshchalar qilingan, mana ko'ryapsizmi? Tagida ham mana bunday tosh qilingan, ikki yoni cho'ntak, rosa chiroyli qilingan. 450 000 so'm. Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, yaqinlarim. Mana bunaqa бордовый маломерка xalatchamiz judayam chiroyli. Mana yengchalari bunaqa qilingan, pirpirakchalik, juda chiroyli, toshli, rosa chiroyli qilingan. Mana ko'ryapsizmi? Judayam yaxshi. Bo'yni mana bunaqa toshli qilingan, oxirigacha замок, ikki yonida cho'ntagi bor. Mana tagi bunaqa qilingan, tagi burmalik, judayam chiroyli qilib to'rchi ham qo'yilgan. Ham rosa nima deydi, качество si zo'r bo'lardi, ham rosa необычный fasonimiz bu. МК va ЛК razmerlari bor. Bu o'zini narxi 450 000 so'm, naqdga 400 000 so'm, 10% скидка qilib beraman. Bu МК va ЛК razmerimiz qoldi. Judayam.